Ashulangam, o'zingam bir tinchsan. Mana ahmoq bo'lib seni 500 dollarga birovga chaqirib o'tiribman. Bekor olib chiqib ketdingiz-da, hali bagira-bagira aytmoqchi edi. Bagira-bagirani qishlog'ingda aytasan, bu yoqda Toshkent ukam, o'ynatadigan, sakratadigan, yayirra tvoradigan ashulalar bo'lish kerak. Xo'p, men nima qilay endi? Soqqani qaytar. O'ldirib yuborsangiz ham buni iloji yo'q. Endi o'zingni ko'r. Ay bola, ko'zlarimga qara, kecha sheriklarimdan kelgansan, boyatani etfu 500 dollarni qaytar va san'at ostonasidan butun umrga nihoyatda uzoqlashib ket. Shunda Toshkentga kelma demoqchimisiz? Nima? Qanaqasiga men seni hozirgina gipnoz qildim-ku, shuncha gaplarni mana shu ko'zlaringga qarab gapirdim-ku. Hmm, menimcha linzalar sabab. Nima? Ko'zimga plastik linzalar qo'yib oldim. Hozir sizga olib ko'rsataman. Nima qo'ysan, shuni ham irchit qo'lini. Qo'lga ilinmayapti. Bo'ldi, xal, yig'ishtir, barmoqlaringni ko'zingga tiqma. 500 dollarimga lozim, ketsang bo'ldi. Yo'qol, qamchiq.